Men tug'ildim, kimdir quvondi. Kulbasida g'ayur chekdi g'am. Endi yurtga to'y beraman deb ko'kragini ko'tardi otam. Zamharir qish tish qayragan chog'. Bir kishiga ko'paydi dunyo, yo'q, o'rnidan qo'zg'almadi tog', o'zanidan chiqmadi daryo. Otam xursand, uyalar onam. Men yig'lardim, hamma kulardi. Tog' o'rnidan qo'zg'almasa ham bir silkinib qo'ysa bo'lardi. Ko'zlarimni hayratla ochib, o poyonsiz, notanish olam, baxtni sevib ortidan chopdim. Meni esa sevib qoldi g'am. Yo'q, hayotga hali qonmadim. Anglamasdan yotibdi olam. Baxtni izlab men topolmadim, lekin meni izlab topdi g'am. Men ketganda yig'lar kurtaklar, tungi bog'lar, qushlar bilgaylar, shoxi beshik bo'lgan terakning bir shoxidan tobut qilgaylar. Men o'lganda kimlardir kuyar, tog' qulamas, toshmagay daryo. Bu tun bo'lar, yo jimjit sahar, bir kishiga kamayar dunyo. 1989-yil 2 yanvar. Karim Bahriyev.